Assalomu alaykum, do'stlar. Hammaga yaxshi kayfiyat. It House obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Hammani ishlarini barakasini bersin. Qaranglar, trekka raqqanmiz biza полный full шумка ga. Hamma yerini yechib tashlaymiz. Noldan eng qimmat, eng premium качество da ishlab turibmiz bu trekkerimizda. Nechun deb turganimiz sababi komfort darajalari bor, har bir шумка ni darajalari bor, o'g'li. Masalan, bunga qaranglar, STP materiali bor, шумов bor, komfort bor. Shunday odlari bor-da шумка larni. Komfort eng yuqori darajadagi шумка lardan bo'ladi, qalin bo'ladi. O'rtasini sakkisi ham qalin, и sirtini alyumin ham qalin-da. Eng zo'r materiallardan полный full шумка sini ishlab berib turibmiz. Birinchi, ikkinchi слой lari, xudo xohlasa, bitib qolgan. Eshikni qaranglar. Uchinchi слой. Ichanda ikki слой bor. Comfort Fusion va issiq sovuq uchun, bu vibra qalin. Moshina tip законный ishlab beryapmiz, xudo xohlasa. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, og'alar, It House'a kelaverasizlar. Trekkeri bor, og'alar. O'zi eng keraki trekkerlar kerakda. Trekkerlarning materiali, ishlanishi Onyx bilan trekkerniki Kobaltnikindek emas, Cobalt Centernikindek. Sal жёсткий roq bo'ladi-da bular. Ozgina shu bir шумка urdirib berib, ozgina ходовой ni taxlab bersanglar, законный bo'ladi lekin bu. Shu mashina, xudo xohlasa, bitib chiqqandan keyin haz etmaydi. G'alting bilan boshqasi bilan umuman bildirmaydi, xudo xohlasa. Navoda eng zo'r качество dan ishlab berib turibmiz. Tikirdi, jikirdi umuman bo'lmaydi. Hammalarini detalni aytib, xudo xohlasa, birinchi слой, ikkinchi слой, uchinchi слой. Hali bu birinchi слой bo'lgani, ana ikkinchi слой ana ko'k. Bellar ham uriladi. Keyin bellara uramiz. Yana qaranglar, demirni, bu demir bo'lsa, shuni orqalarini o'tirib, qo'llarimizni girizib, ponni ichallara urib turibmiz-da. Что, masalan, yine bu yoqdan ham ko'rsataylik. Ko'rdinglarmi? Полный шумка bo'lib turibdi ham yine. Urilma yeri yo'q da azmin endi. Urilma yeri yo'q. Уже bu anda ko'rsatib berar edim. Bellari menimcha hali endi uriladi ekan bu yoqlari, endi bellari urilgan yine. Shu qo'l boradigan yeri, ishlanadigan yeri bo'lsa, ponni ishlanadi. Bellari, bellari, bellari. Ne bu yuqorilar ishlanib turibdi yine, ko'rgan bo'lsanglar. Sifatlatib, xudo xohlasa, качественный etib, zo'r etib ishlab beramiz. Trekker bor bo'lsa, olaman deb olib qo'ygan og'alarimiz bo'lsa, ikkesanglar qo'shib ishlab beramiz. Gentra, Cobaltlarni-ku dim чётко etib ishlaymiz. Suv kiradigan yerlarini germetiklaymiz. Полировка xizmatlarimiz ham bor keyin. Keramika, bron xizmatimizni ham yo'lga qo'ydik. Yaqinda bir do'stimiz qo'shildi. Полный bron plyonka etib ham berib bilamiz. Qimmat, masalan, Jetour, Haval, Malibu 2, Equinox olgan bo'lsangizlar, ikkalaveringlar, 100% sifatli, garantiyalatib, полный sirtini bron plyonka ham ishlab beramiz. Тонировка, elektrik, diagnostika xizmatlarimiz ham bor. Xullas, telefon nomerlarimizga bog'lanib kelaverasizlar, ishlaymiz, og'alar. Qanday xizmatlar bo'lsa, bir ходовой, motor yo'q, kosmetika taraflama, xudo xohlasa, hamma o'zini chiroylatib ishlab beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.